Bismillahirrohmanirrohim. Assalomu alaykum. Parkent chorvalari YouTube kanalimiz obunachilari, semental ishqibozlari. Mana jonivorlar. Bugun 10-iyul sanasiga Parkent tumani Mozorhoji mahallamizdan sizlarga original lider variantlaridan mana sementallari haqiqiysini topib qo'ydik. Assalomu alaykum. Charchamayapsizmi, aka? Yaxshimi ishlaringiz? Chorvangizga rivoj, baraka bersin. Rahmat, aka. Bular sotuvda ekan, xudo xohlasa. Qo'ydi, aka, bularni. Ay, jonivorlar. Qaysi biridan boshlaymiz? Mana shu birinchisidan boshlayveramiz, aka. Mana, aka. Ma'lumotlarni bering. Bular, aka, 1.55 Plyus. Minusi bor, aka. 1.55 dan oshiq, ko'ngilni xotirjam qilib o'lchab olsanglar ham bo'ladi. Birinchi qoringa bo'g'oz, Mana aka. o'zi molni o'zi ham aytib turibdi, kichkina mol emas. Mana siz bilan ko'rsating. Kichkina mol emas. Birinchi qoringa bo'g'oz. Birinchi qoringa. Mana yosh variantidan. Aka, соска larni bir ko'rsating, mana qiziq. Ay, jonivor, to'rttalasi to'rt joyda, mana xudo xohlasa. Uzi qilingan, tekshirilgan. 5 oylik bo'g'oz, aka. 5 oylikdan o'tgan, 5 oylikga olaversan, aka. 5 oylikka olaversan. Toza sementalga qo'yilgan, uzi qilingan videolarigacha bor, aka, buni. Videolarigacha bor. Ha, qo'l balasi kerak. Ko'ngil xotirjam xullas. Kindiklarni bir ko'rsatingchi. Jonivor kindiklarga mana bor, kindiklar bor, xudo xohlasa. Bolasi zo'r sigir chiqar, aka. Sementalga qo'ygan bo'lsanglar, bolani ham xudo xohlasa zo'r beradi. Aka. Jonivor mana toza qonli. Gap so'z bo'lishi mumkin emas. Havas qildim o'zim ham, havas qilganlar mana bittadan like bosib qo'yasizlar molga. Hammani xonadonida bo'lsin shunaqasidan. Sizlarga bir yana ko'rsatib beray. Orqalar baland mana. Xudo xohlasa bular ham sut beradi, ham yaxshi bola beradi. Mol qilib qo'ysanglar kelajakka xudo xohlasa ancha yil sizlarni chorvalarga mana baraka bo'ladi mana shunaqa mollar. Aka, qizig'i joyi narxida-da. Narximi? Ha. Narxi, aka, buni 60 million xayri bor, aka. 60 million qo'yamiz. Xayri bor. Savdasi bor. Aka. Ha. Ustiga ko'rsin molni. Mana, aka. Tushiramiz, aka. Molni ustida savdasi bor, akalar. Bozordan ham o'zi biladi, o'zi chorva ishqibozlari ham bozorda ham misol uchun hech kim aytgan narxga sotmaydi, hech kim aytgani bo'lmaydi misol. Aka, shunaqa. Ha, endi negativlar bo'lishi mumkin-da oramizda. O'shaning uchun O'tidan tushgani ham 30 million. Evet, yasha. Xuddi shunaqa qilyapti. 5 oy boqsa sigir tekinga qolib ketadi-da, demoqchisiz, to'g'rimi? To'g'ri. Mashalloh. Ko'z tegmasin mana. Bo'ldi, savdasi bor 60 million, tani joni sog'. Ha, kelishtirib beraveramiz, aka. Yashang. Mana, xullas xotirjamchilikda, akalar. Hech kim Mana ishqiboziga mana videoga like bosinglar, mana shunaqa mollar chiqaryapmiz. Kanalga obuna bo'lib turinglar. Do'stim, bunisiga o'tamizmi? Ha, bunisiga o'tamiz, aka. Mana buni bir sidirib sizlarga 5 oylikdan o'tgan, 5 oyga olaveradi, bunga urug' qo'yilgan, aka. Ha, bunga buqa qo'yilmagan. Ha, urug' qo'yilgan. Semental urug' qo'yilgan. Ha, bemalol uzi qilib tekshirib olib, aka, olaveradi olgan odam. Mana. Bu ham xotirjam. Ha, 1.45, aka. 1.45. Ha. Mana Birinchi qoringa, aka, 30 sut bergan, xudo xohlasa mana ikkinchisiga yana ochiladi. Ikkinchisiga bo'g'oz, birinchisiga 30 bergan ekan jonivor. Sifat mana. Bitta соска lari mana. Hammasi yaxshi, xudo xohlasa. Yavash sigir maniki. Tavsiya beramiz. Gap so'z bo'lishi mumkin emas. Bunaqa mollardan kamchilik qidirish o'zi xato. Haqiqiy toza qonlilarni sizlarga chiqaryapmiz, akalar. Bo'ylarini aytdik, 1.45, tani joni sog', yeb ichishlari javob. 5 oylikdan o'tgan bo'g'oz. 5 oylikdan o'tgan, 5 oylikga, aka, olaveradi. Mana sizlarga. Aylantirib ko'rsatyapman, ish qilib o'zimni ham havasim kelib ketyapti-da mollaringizga. Endi uncha-muncha jaydarlardan ham chiqarib turamiz-ku. Gap so'z bo'lishi mumkin emas mana, aka. Endi, aka, buni ham bir qiziq joyi. Buni, aka, 55 kelishtirib beramiz buni ham, aka. 55 million. 55 million kelishtirib beramiz. Bo'ldi, mana 55 million obunachilar yomon narx aytmadi. Akamiz balanddan tepadan kelib, insof bilan mana xudo xohlasa narx aytildi. Tomirlari chiqib ketibdi jonivor, mana kindiklar bor. Xudo xohlasa 30 ta plyus bo'lib ketadi boy. Bu bolasiga. Xudo xohlasa mana olgan odam. Aka, baraka topsin. 55 million qo'yildi akalar. Ikkinchi qoringa bo'g'oz. Birinchi qoringa bo'g'oz, mana yoshidan so'raganligi. Buni 60 million qo'ydik a? Buni 60 million. Buni 60 million qo'ydik. Aka, ikkalasini bir joyga? Ikkalasini bir joyga 115 million, aka, kelishtirib beramiz. Savdosi bor. Savdosi bor. Mana akalar, yana bir sizlarga ko'rsataylik. Manzilimizni aytdik, Toshkent viloyati Parkent tumani Mozor Hoji mahallasida. O'zi Parkentimiz sementallar shahri bo'lib ketdi, xudo xohlasa. Sementallar mahallasidan sizlarga обзор olib berdik. Telefon nomerlari, akalar, ekranga qo'yib qo'yamiz. Aloqaga chiqaverasizlar. Ikkalasini ham ustida savdosi bor. Bozorga tushib mol olsanglar ham 10 million qimmat aytadi misol. Kimlardir 15 million qimmat aytib yuboradi. Lekin akamiz yaqinlashtirib aytdi, bemalol kelib savdolashib olib ketaverasizlar. Tani, joni sog', xullas 100% javob. Ko'ngil xotirjam. Garantiyalari bor, aka. Hamma narsa garantiyasi bor. Hammasi garantiya. Bo'g'ozigacha, videolarigacha bor dedingiz? Ha, video, bunisini videosigacha bor. Aha, bo'ldi ana. Xudo xohlasa, mana baraka topadigan yaxshi mollardan chiqardik bugun. Sog' bo'linglar, salomat bo'linglar. Kanalimizni kuzatib boringlar. Xudo xohlasa, keyingi videolarda bundan sifatli, bundan yaxshilarini sizlarga chiqarib berishga harakat qilamiz. Hammaga rahmat.